hozirgi ko'rib turgan narsalaringiz bu o't giyohlar maydoni va hozir birinchi tayyorgarliklar ko'rinayapti, qoplarga solinib maydalanyapti. Darrov savol tug'iladi. Bu o't giyohlar nima uchun ishlatiladi va qaysi meditsinaga, tabobatga taalluqliligi to'g'risida. Albatta, hozirgi qilinayotgan ishlarning hammasi bu sufi tabobatiga taalluqlidir. Darrov savol tug'iladi, sufi tabobati nima va shu paytgacha nima uchun kam ma'lumot bo'lgan? Sufi tabobati doimiy ustozdan shogirdga, avloddan avlodga, otadan o'g'ilga o'tkazilgan prinsip asosida rivojlantirilgan sistemadir. Avitsena darajasiga yetgan tabobat sistemasi keyinchalik o'sha sufi tabobatdan olingan bir bo'lak hisoblangan. Endilikda esa sufi tabobati O'rta Osiyoda, ya'ni mana shu Jizzax, Toshkent, Farg'ona viloyatida ko'proq rivojlanmoqda. Buning sababi shu viloyatlarda avloddan avlodga o'tib kelgan prinsiplarga asoslangan tabobat sistemasi kuchli. Ota bobomizda yetib kelgan sufi tabobati 12 avloddan beri yetib kelmoqda. Hozirgi zamonaviy tabobat, xalq tabobati, Tibet tabobati, Xitoy tabobati va boshqa tabobatlardan sufi tabobatining nima farqi bor degan savol tug'iladi. Birinchi farqi sufi tabobatida tarixiylik bor, zamonaviylik bor va kelajagi bor. Ya'ni u doimiy tarixiy narsani hozirgi kunda rivojlantirib, kelajakka oborish prinsipiga asoslangan. Xitoy tabobatida boshqa tabobatlardagi bo'lgan narsa faqat tarixiy narsaga asoslangan. Uning prinsiplari keyinchalik rivojlantirilmagan. U bir xalqning traditsiyasida, urf-odatida qolib ketgan. Sufi tabobati esa bu zamonaviy meditsinaning ayrim narsalarini ham o'ziga mujassam qilib, uni to'g'irlab, u bilan birgalikda ishlash prinsiplarini ham ishlab chiqqan. Shu bilan u boshqa tabobatlardan farq qiladi. Ey Alloh, Qur'oni Karimni bergansan insonlar uchun. Qanday ulug' kitobni bergansan? Bu kitobning oxiri bormi? O'zing o'z Qur'oni Karimingda butun daryolar suyoq bo'lsa-yu, butun daraxtlar qalam bo'lsa-yu, uning oxiriga yetolmaysizlar degansan. Lekin insoniyat doimiy uni o'rganishga intiladi va uni bilishga, uning maxfiyatini va unga doimiy intilgan holda yashaydi. U nima beradi bizga? Ey Alloh, u bizga senga yaqinlashishni beradi. Sening maxfiyatingga intilishni beradi. Doimiy sen bilan bo'lishga odat qildiradi. Ey Alloh, bu karaming, bu bergan ulug' kitobingda avvalambor islom dinining asoslarini yoritib berding. Islom dini bu islom dayn so'zidan olingan bo'lib, u qarz. Islom esa bu maxsus, ya'ni maxsus qarz ma'nosini berding. Demak, unda insoniyat uchun eng ulug' ne'mat bo'lmuş yo'lni, poklikni, axloqni, jamiyatni va butun borliqqa intiladigan qalb yaratish yo'lini o'rgatding. Ey Alloh, unda sen 6666 ta oyatni berib, undan 100 tasini maxfiy qilib yaratding. Bu maxfiyatga intilish esa har bir insonning, har bir tasavvuf ahlining yo'lidir. Sufiylikning rivojlanishiga asos solding. Qur'onda ko'p oyatlarni ularga alohida maxfiy qilib berding. Maxfiylikni shu darajada yetkazdingki, Qur'onni mukammal qilib bir joyga yiqqaningdan keyin uni sochib tashlading. Va qush o'zining donini terib yeb yurganday insonga ham o'zining axloqiy prinsiplari, axloqiy tizimni izlaydigan, axloqiy prinsiplarni izlaydigan donday qilib sochib olib, ularni terdirishga majbur qilib qo'yding. Qanday ulug'san, ya Alloh.
Qur'onning ulug'ligi ham shundaki, bu sening so'zingdir. Sening buyrug'ingdir, sening iltimosingdir. Sening maslahatingdir. Undagi maxfiy ilmlar bizni sen tomonga, sening quvvatingga, sening nuringga intiladi. Allohu akbar. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. Demek sufilik tabobatidagi asosiy maqsad bu faqatgina bemordagi kasallikni davolabgina qolmasdan uning darajasidagi, ya'ni o'sha kasallik darajasidagi holatdan boshqa bir darajaga o'tkazishdir. Bu degan so'z kasallikning berilgan darajasi bu doimiy kasallik darajasi hisoblanadi. Demak, bu insonni shu darajadan ikkinchi darajaga o'tkazilgandan keyin, kasallik ketgandan keyin bemor faqatgina kasallikdan qutulmasdan, balki u boshqa yuqoriroq darajaga o'tkaziladi. Keyingi darajaga o'tkazilgandan keyin insonda insonparvarlik, insoniylik, odamlarga yaxshilik qilish darajasiga yetib boradidagi u asta-sekinlik bilan uning harakatlari, uning o'ylash fikrlari, hayot tarzi ham shunga qarab o'zgarib boradi. Bunga bir misol qilib Xolmurza akani olsa bo'ladi. Ya'ni Xolmurza aka birinchi menga kelgan paytida u kishi jigar raki xastaligi bilan kelgani uchun u kishi juda og'ir holatda va doktorlar, vrachlardan qaytib kelgandan keyin meni oldimga kelgan inson edi. Bu odam bizda butunlay mukammal davolanib chiqdi. Ya'ni o'sha jigar raki xastaligidan ketgandan keyin uning butun hayot tarzi o'zgardi. Bu inson oldin kasallikdan oldin ham, kasallik paytida ham passiv, hayotda uncha ko'p narsaga qiziqmaydigan inson bo'lib yurgan bo'lishiga qaramasdan, xastalikdan qutulgandan keyin bu insonda butunlay hayot tarzi o'zgardi. Ya'ni u insonlarga yaxshilik qilish, faqat yaxshilik bilan yurish, ularga yordam berishni o'ziga oldigan maqsad qilib qo'ydi. Ya'ni u xastalikdan qutulganiga o'zini ayab, yana kasal bo'lib qolmayin degan niyat bilan emas, balki aktiv hayot kechira boshladi. Bu degan so'z, shu xastalik o'tgandan keyin u kishi 6 oydan keyin o'z qo'llari bilan qishloqning boshidan bir tegirmon qurdi. Shu tegirmon orqali 7-ta 8-ta qishloqning aholisiga un tayyorlab berish bilan shug'ullana boshladi. Va shu kunlarda ham shu ishni qilib doimiy aktiv hayot tarziga kirib oldi. Bu bilan nima demoqchiman? Bizda davolanayotgan har bir shaxs, har bir bemor u faqatgina kasallikdan bilangina qutulib qolmasdan, u o'zidagi nuqsonlar, xarakteridagi nuqsonlar, oldingi hayotidagi, kasallikdan oldingi bo'lgan hayotdagi nuqsonlarni ham yo'q qila oladi. Va haqiqiy inson, insonlar orasida bemalol insoniylik kayfiyatida yuradigan insonlar bo'lib yetishadi. بسم الله الرحمن الرحيم آلف لام ميم آلف لام Alif Lam Mim Yasin Alif Lam Mim
سبحان الله سبحان الله والحمد لله صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى آمين يا اللهم أزين شفاء جيسن اللهم أزين سبب شكر جيسن الله الله أكبر Ey Allah, Kur'an'da beni daimi istenler. Oturgende, turgende, yatgende beni yatgalıyla bilin sen. Ey Allah, şu orunda sen zikirini yarattın. Zikir bulma, bu seni istiştir.
zikir bo'lma, sen bilan doimiy bo'lishdi. Bu zikir faqat sendan kelgan ilohiy so'zni to'liq qaytarish va uning quvvatiga, uning mohiyatiga yetib borishdir. Bu zikrni ko'proq sufiy ahliga berding. Tasavvuf zikr bilan yashamoqda va doimiy yashayapti. Ey Alloh, bu zikrni boshqa zikrlardan, boshqa dindagi zikrlardan alohida qilib, islom diniga alohida qilib berding. Suflarga alohida qilib berding. Ey Alloh, zikr boshqalardan farqi shundaki, agar boshqa zikrlarda 2 daraja bo'lsa, sen sufilarga 3 daraja qilib berding. Ya'ni u Allohni, Allohga erishish bilan, Allohni tanish bilan, uni bilan yakka-yakka qolish bilan birgalikda Alloh seni bilan sayr qilish yo'lini ham berdi. Bu zikrning 3 darajasi faqat sufilarga xosdir. Boshqalarda esa 2 daraja, ya'ni Allohni bilish va Alloh bilan suhbat qurishgina bordir. Ulug' darajang uchun ming qatla shukr, ey Alloh yagonasan. Alif Lam Mim Alif Lam Mim Ra Alif Lam Mim Sod Тосин, Тосин Мим, Аллах Мим Айн, Аллах Мим Айн. بسم الله الرحمن الرحيم هو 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 الله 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 الله هو الله الله هو الله الله هو الله Allah huwa Allah Ya Aziz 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 Ya Allah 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 Allah, Allah, Allah. La maqsuda illallah. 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 لا مقصود إلا الله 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 Продолжение следует...